Qozog'istonlik mijozimizni obyektlarini bitirdik. San'atbek aka, bu loyihada nimalar qilindi? Bu ishimizda umumiy yer maydoni 6 sotik. Bunga chiroyli loyiha qilindi. Akamizga loyihani tasdiqlatgandan keyin bu loyihamizni ko'rsangiz, ikkita tomonda kirish, bitta kichkina eshik, bitta katta eshik. Ikkita tomon навес li joy bo'ldida. O'rta yashil zona qoldi. Uyimizni asosiy qismiga o'rtadan kiriladi. Rasmga kiradigan bo'lsak, kichkina eshik, katta eshik, o'rtada devor qilib форточка lar qilindi. Uyimizga kirganimizda o'rtada bir chiroyli shaklli figura qilib, bu yerda декоративный yo'lakchalar hamda ikkala tomoni навес bo'ldi. Bu tomonda yozgi oshxona, so'rida o'tiriladigan ham mehmonxonaga alohida kirishli joy bo'ldi bu yerimiz. Bu tomonimizda moshinalar turish uchun навес qilindi. Aka, hovlini навес i фура sig'adigan darajada baland ekan. Ha, klientimizni ishi shu bilan bog'liq bo'lganligi uchun u akamiz фура haydaydi. Shuning uchun o'shandan kelib chiqib darvozaxonani фура sig'adigan qilib baland qilib joylab berdik. Mana bundan tashqari kichkina mashinalar bemalol sig'adi. Ko'rishingiz mumkin. Mana uyimizni shakllari. O'zimiz o'zbekona qilib so'rilar qo'yib qo'ydik. Yozgi oshxonaga yaqin joyda yozgi kunda rosa o'tiriladigan joy bo'ladi. Mehmonxonamiz. Kichkina eshikdan kirib kelish. Yozgi oshxonamizni ko'rinishi. Bular esa uyimizni har xil tarafdan ko'rinishi. Фура ni olib turib ham mana holatini ko'rsatib berdik darvozaxonani. Juda ham keng, juda ham shinam holatda ko'rinar ekan фура sidan. Shunaqa. И podvalga ham tushib ketish bor bu darvozaxonamizni oxirida. Hovlimizni orqa tomoni derazalar uchun yo'lak qoldirdik. Hozir tepadan ko'rinishi. Tepadan umumiy holat ko'rinishi. Hovlimiz. Aka, loyiha juda ham chiroyli chiqibdi. Havas qilsa arziydigan hovli bo'libdi. Hattoki фура ham sig'adigan darajada baland hovlilar. Фура chilarga videoni tashlab qo'yamiz va chet davlatlarda ham заказ larni olamiz. Bemalol bizning dizayn studiyaga murojaat qilishingiz mumkin.